Bismillahirrahmanirrahim. Haj haqida so'rabdilar. Haj qanaqa qilinadi, kayfiyatini tushuntirib bering debdilar. Aslida bu haj mavzusi, ya'ni katta mavzu. Buni bir og'iz gap bilan tushuntirib qo'yib bo'lmaydi aslida. Lekin inson ya'ni qo'rqmasligi kerak, haj qilayotgan inson. Ya'ni ko'pchilik o'ylaydiki, bilmayman, qanday qilaman deb g'am qiladi. U yerga borgandan keyin hamma o'sha niyatda borgan. Hamma haj qilish uchun borgan. Ya'ni bir inson yolg'iz qolib ketmaydi yo'lda. Hamma u inson qilayotgan ishni qiladi. Shu bilan inson ya'ni hajni ado qilib kiraveradi. Lekin nima bo'lganda ham odamlar qilgandek qilish kerak ekan deb emas. O'sha shariatda aytilgandek bir qilishlik uchun albatta buni qisqacha ilmini o'rganib qo'yish kerak. Lekin tafsiloti o'sha joyda o'zi bu qilishlik mobaynida o'rganib ketilinadi. Ko'p insonlar masalan o'qimaganda ham hattoki borib o'sha yerda haj qilish oqibatidan masalan haj ahkomlarini yaxshi o'rganib kelishadi. Hop, endi haj ahkomlariga qarasak, asosiy masalalarni gapirsak, eng birinchi ish hajda ihrom bog'lanadi. Ihrom bog'lanadi. Ihrom nima desa, ihrom asli niyat degani. Ihrom asli hajni niyat qilish degani. Ya'ni inson bunaqangi oddiy ishlarni o'ziga harom qilishi degani. Ihromdan maqsad shu. Ihrom hajga kelayotgan odam 3 xil ihrom bog'lashi mumkin. Xohlaganini qiladi. Birinchisi ifrot deyiladi. Ifrot arab tilida ma'nosi buni faqat haj qilaman degan niyatda ihrom bog'laydi. Faqat haj qilaman degan niyatda ihrom bog'laydi. Mana bu ifrot deyiladi. Ikkinchi ihrom bog'lashlik uslubi tamattu deyiladi. Tamattu degani birinchi umraga deb ihrom bog'laydida. Keyin umrasini qir bo'lib yangitadan hajga deb ihrom bog'laydi. Bu ham bo'laveradi. Uchinchisi ihrom bog'lashlik kayfiyatini qiron deyiladi. Qiron deganligi bitta qilib ham hajga ham umraga deb ihrom bog'laydi. Ham hajga ham umraga deb bitta ihrom bog'laydi. Mana bu nima deyiladi? Qiron deyiladi. Bularda hammasini qilish joiz. Endi inson faqat chalg'imasligi uchun o'zi bilan borayotgan insonlarni o'sha aksari nimani qilayotgan bo'lsa o'shani qilish kerak. Chunki buni ba'zi kayfiyatlarida farqi bo'lishi mumkin. O'sha holatda chalg'imasligi uchun uni qolgan sheriklari nimani qilsa bu ham o'shani qilishligi kerak. Qolgan sheriklari masalan ifrot qilib ihrom bog'laydigan bo'lsa ifrot deganimiz ya'ni faqat hajga deb bu ham faqat hajga deb ihrom bog'lash kerak chalg'imaslik uchun qolgan sheriklari ham hajga ham umraga deb uni qiron dedik shunaqa qilib ihrom bog'laydigan bo'lsa u ham shunga bog'lash kerak qolgan sheriklari agar tamattu qiladigan bo'lsa u ham shunga bog'lash kerak bu shariatda shunaqa deyilgan demoqchi emasman ya'ni inson o'zi chalg'imasligi uchun ular boshqacha qilganda bu boshqacha qilib qo'yib chalg'imasligi uchun bu narsalarni o'zi asli hajga olib ketayotgan odamlar bayon qiladi Alloh alam bayon qilishi kerak insonlarga endi ular bayon qilganda ham tushunish uchun oldindan mana shu fahmni inson egallab olish kerak hop demak birinchi ish mana bu ihrom deyiladi hop bular nima farqi bor desak bularni farqi shundaki masalan qiron qilgan odam bitta haj bilan umrani bitta ihromda qilib keladi borib ihromda bitta ihromda qilib keladi tamattu qilgan odam esa birinchi umra qiladida alohida keyin ihromidan chiqib keyin yangitadan hajga ihrom bog'laydi mana buni farqi shunda hop endi ihromni kayfiyatlari uzun u ya'ni uni o'zlari ular kiyimlari bor ihromda masalan nimalar qilmaslik kerak uni bayon qilishadi ihromda masalan xushbo'yliklar surilmaydi inson badanidagi tuklarni olmaydi va hokazo shunga o'xshagan ishlar bor demak ihromni qachon bog'lanadi desa agar inson yuqorida aytganimizdek tamattu qilmoqchi bo'lsa umra bilan hajga bitta qilib umraga deb ihromni bog'laydi ihrom bog'lashdan oldin g'usul qilishi sunnat bo'ladi g'usul qilib 2 rakat namoz o'qiydi keyin ihrom bog'laydi ihrom bog'laydi deganimiz kiyimini kiyadi ihrom kiyimini
qayerda kiyadi desa miqotda kiyadi yoki miqotda niyat qiladi. Miqot qayerda? Uni ham o'zlari olib boradigan insonlar o'rgatadi. Mihrot miqot ketganda mana shu miqot deb shuni ta'limini beradi o'zlari. Mana shu joyga ketganda u o'sha kiyimlarini, ihrom kiyimlarini kiyib, ihrom niyat qiladi. Mana bu bilan bilsan, demak nimaga ihrom bog'layapti hozir? Umraga ihrom bog'layapti, tamattu qilib. Keyin shu bilan Makkaga keladi. Makkaga kelgan zahoti Makkaga kirib tavof qiladi. Qaysi kun kelgan bo'lsa ham kirib tavof qiladi. Tavof 7 marta Ka'baning atrofida aylanadi. 7 marta Ka'baning atrofida aylanadi. Keyin 7 marta Ka'baning atrofida aylangandan keyin Safo bilan Marva o'rtasida 7 marta borib keladi. Safodan boshlab Marvaga boradi. Bu ma'lum joy o'zi. Yani hamma hojilar o'sha yerda yuguradi, o'rtada yurishadi. Safodan Marvaga qarab yurishadi, Marvadan Safoga qarab yurishadi. Shunaqa qilib 7 marta yuriladi. 7 marta deganimiz Safodan Marvaga borish bitta, Marvadan Safoga qaytish ikkita. Yana shunaqa hokazo hisoblab ketilaveradi. Demak, bu hozir Safodan boshlanadi, Marvaga tugaydi. Safodan boshlanadi, Marvaga tugaydi. Ana shunaqa qilib 7 marta Safo bilan Marvon o'rtasida aylangandan keyin, yugurgandan keyin bu inson nima qiladi? Umra qilgan hisoblanadi. Endi ihromidan chiqadi. Ihromidan chiqadi. Qanday qilib ihromdan chiqadi desa, o'sha ihrom kiyimlarini yechib, sochini qisqartiradi. Ozgina bo'lsa ham sochini qisqartiradi. O'sha bilan ihromdan chiqqan hisoblanadi. Mana bu odam shu bilan umra qildi. Bu hozir kimni aytdik biz ihromdan chiqadi deb? Birinchi umra qilaman, keyin haj qilaman degan niyatda borgan odamlar shunaqa qiladi. Buni nima dedik? Tamattu dedik. Buni tamattu dedik. Demak, mana bu tamattu qilgan odam endi Zulhijjaning 8-chi kuni kelguniga qadar yuraveradi o'sha yerda. Xolgan shuni qilib yuraveradi. Ihromdan chiqqan bu odam. Zulhijja oyini 8-chi kunini Yamu Tarviya deyiladi. O'sha kun kelgunga qadar yuraveradi. Zulhijjaning 8-chi kuni kelgandan keyin endi hajga deb ihrom bog'laydi. Zulhijjaning 8-chi kuni kelgach, endi odam nima qiladi? Hajga deb ihrom bog'laydi. Chunki bu ihromidan chiqqan u umra deb bog'lagan ihromidan. A endi hozir demak, agar inson shunda tamattu qilaman deb emas, yuqorida aytganimizdek, qiron qilaman deb ihrom bog'lagan bo'lsa, yoki faqatgina hajga deb ihrom bog'lagan bo'lsa, bu borib tavof qilgandan keyin ihromidan chiqmaydi endi bu. Ana 8-chi kun kelgunicha. Chunki bu bitta qilib ihrom bog'lagan. Ihromidan chiqmaydi. Hop, mana bu ihromda yurib turadi 8-chi kun kelgunga qadar. Bu nima dedik? Qiron yoki ifrod deyiladi. Ya'ni faqatgina hajga deb ihrom bog'lash yoki haj bilan umraga deb bitta qilib ihrom bog'lash deyiladi. Bu odam 8-chi kuniga qadar ihromidan chiqmayveradi. Hop, endi ihrom bog'lagandan keyin inson labbaykallohumma labbayk deb aytib yuradi albatta. Talbiya deyiladi buni. Labbaykallohumma labbayk deb o'sha talbiyani aytib yuriladi. Ya'ni bu ayol kishi bo'lsa agar albatta erkaklardan oldida ovozini ko'tarmasdan talbiya aytib yuradi. Hop, keyin demak, mana hozir tarviya kuni 8-chi kunida hajga ihrom bog'laydi dedik. Yoki o'zi agar ihromdan chiqmagan bo'lsa, o'sha kunga qadar yurib turadi dedik. Keyin 8-chi kuni Minoga boradi, Mino vodiysiga. U joy ham bir ma'lum joy, hamma o'sha yerga boradi, bu ham o'sha yerga qo'shilib boradi. O'sha Minoda 8-chi kuni kechasi yotadi o'sha yerda. Bugun qaysi kuni hozir? Ertaga Arafa degan kun. Keyin 9-chi kunda ana shu Arafa kunida, ya'ni Arafat tog'iga ketadi. Arafat tog'iga borib, Arafat tog'ida turadi. Hajda eng asosiy ishi ana shu. Agar shu Arafatda turmasa, haj bo'lmaydi. Arafatda turish degani faqat tog' ustiga chiqish degani emas. Arafa katta bir joy. O'sha joyda ichida tog' bor. U tog'da ham, o'sha Arafat tog'i, Arafatdagi tog' deyiladi, Jalol rahma. Uni aynan tog'ni ustiga chiqishlik shart emas. O'zi belgilangan joylari bor, Arafat degan joylar. O'sha joylarda qaysida o'tirsa ham bo'laveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'g'ri tog'da ustida o'tirganlar. Lekin aytganlarki, men tog'da ustida o'tirdim, aslida Arafani hamma joyda o'tirsa bo'laveradi deganlar. Arafani hamma joyda o'tirsa bo'laveradi. Arafa kuni, demak, men 9-chi kunda o'sha Arafat tog'ida o'tiradi. Hop, o'tirish qachondan boshlaydi desak, u Arafatda o'tirishlikda quyosh zavolga ketgandan keyin boshlaydi. Peshindan keyin, ya'ni qaysi kunni peshinida? Ana 9-chi kunni, Arafa kunini peshinida
boshlab toki quyosh botgunicha o'tiradi. Toki quyosh botgunicha mana shu tog'da yoki o'sha vodiyda o'tiradi. Bu demak, agar inson shundan qolib ketsa haj bo'lmaydi. Keyin shomdan keyin quyosh botgandan keyin Muzdalifaga qarab ketadi. O'sha Muzdalifa degani ham joy yerda. U yerda yotib qoladi. Bu ham vojib. Muzdalifa degan joyda yotib qolishlik 9-chi kuni kechasida bu ham vojib. Muzdalifa yotib qolgandan keyin u yerda kechasi bilan yotib, bomdodda yoki kechasi Minoga qarab ketadi. Tongda ya'ni. Mino ham u bir vodiy, uni joyining nomi. Hamma insonlar o'sha yerga qarab boradi, u ham o'sha yerga qarab boradi. U Minoda nima qilinadi? Minoda shaytonga tosh otilinadi. Ma'lum joylari bor tosh otadigan, 7tadan daraydek keladigan yoki undan kichikroq no'xatdek toshlar otilinadi, shaytonga tosh otish deyiladi buni. Bu qachon otilyapti? 10-chi kunni tongida. 10-chi kun degani, ya'ni hali qurbonlik kuni. Qurbonlik kunini tongida tosh otilyapti. Shaytonga tosh otish deyiladi. Shaytonga tosh otgandan keyin bunda nima qiladi? Inson kelib sochini qisqartiradi keyin. Sochini oladi yoki. Nima uchun bu ihromdan chiqish deyiladi? Bu va ihromdan chiqish deyiladi. Sochini qisqartiradi yoki sochini oladi, keyin Makkaga borib tavof qilib va sa'y qiladi. Makkaga borib tavof qilib yana sa'y qiladi. Ya'ni Zulhijjani 13 kunda bo'ladi bu gaplar hammasi. Bu tavofni nima deyiladi? Tavoful ifoza deyiladi. Tavofil ifoza deyiladi. Biz oldin bir savolga javob berganda aytgandik, hajdagi tavoflar 3 xil bo'ladi. Birinchisi tavoful qudum, buni aytdik. Birinchi kelganda qilgan tavof edi. Ikkinchisi nima dedik? Tavoful ifoza. Tavoful ifoza degani ana shu qurbonlik kunida qilyapti. Qachon qilyapti buni? Shaytonga tosh otgandan keyin va yana kelib sochini qisqartirib yoki sochini olgandan keyin, ya'ni bir qisman ihromdan chiqish deyiladi. O'shanda tavof qiladi. Tavof 7 marta yana aylanadi yuqorida aytganimizdek, Ka'ba atrofida. Va yana keyin Safo Marva o'rtasida yana yuqorida aytganimizdek 7 marta yuradi. Mana bu tavoful ifoza deyiladi. Bu ham shart. Tavoful ifoza ham shart, qolib ketmasligi kerak bu ham. Endi mana shu holatda agar ayol hayz ko'rib qolsa, zarar yo'q. Yuqorida o'tgan hamma ishlarni qilib yuraveradi, faqat mana shu tavofni kechiktiradi. Qachon hayzi to'xtaganda tavof qilib keyin ketadi. Qachon hayzi to'xtaganda tavof qilib keyin ketadi. Ana endi ana shu tavofni qilgandan keyin asosiy haj amallari o'tgan bo'ladi. 13 kundagi tavofdan keyin. Keyin Zulhijjaning 11-chi, 12-chi, 13-chi kunlari, ya'ni hayit 3 kuni, hayitdan keyingi 3 kun mana bu yerda har kun shaytonga tosh otiladi. O'sha Minoga borib yana shaytonga tosh otiladi. 3 ta joyi bor o'zida tosh otadigan. Ana bu shaytonga toshlarni 7tadan otadi. Mana shu bilan haj ishi asosiysi tugaydi. Haj ishi asosiysi tugaydi. Bu odam demak hajni ihromidan qachon chiqdi? Mana qurbonlik kunida tavof qilib, shaytonga tosh otib, sochlarini olib, mana shu bilan ihromidan chiqqan hisoblanadi. Mana bu orada agar ayol hayz ko'rib qolsa, tavoful ifozani qilgandan keyin o'rtadagi tavofni, hayit kunidagi tavofni qilgandan keyin hayz ko'rib qolsa, oxirgi tavof qilishi shart emas, tavoful vido degandek uni ketib boraveradi. Lekin agar hayz ko'rmasa yoki erkaklar hammasi oxirida yana bitta tavof qilib ketishligi kerak, ketadigan kunida. Hali 3 kun o'tgandan keyinmi, hayit 3 kuni yoki qachon bo'lsa ham, ketadigan kuni kelganda oxiri yana bitta tavof qilib Ka'ba atrofida 7 marta aylanib, keyin shu bilan chiqib ketishadi. Haj ana shu. Umra esa undan doston. Umra yuqorida aytganimizdek, borgan zahoti ihromni o'rab, Ka'bani 7 marta aylanadi atrofini va Safo bilan Marva o'rtasida sa'y qilib, ya'ni yugurib sochini qirib yoki sochini olib ayollar qisqartirib, ya'ni o'sha bilan ihromdan chiqadi. Mana shu bilan umra bo'ladi, tamom. Haj esa yuqorida aytgan amallardan tashkil topadi. Bu asosiy amallar. Hajdagi asosiy amallar. Eng asosiysi takror xulosa qiladigan bo'lsak, hajdagi amallarni 9-chi kunida Arafada turish, keyin 10-chi kuni qurbonlik kunida tavoful ifozani qilish va yana shaytonga toshlarni otish va oxirida qaytayotgan paytda tavoful vidoni qilib chiqib ketish. Mana shu faqat hajdagi asosiy amallar ana shu bo'ladi. Bunda endi ichida zikrlari, masalan ular qolganlar hammasi sunnat ishlar.
Bu ihromdagi kayfiyatlar, masalan, qanaqa qilib ihromni boylaydi, ya'ni erkaklar qanaqa kiyim kiyadi ihromda, narsalar hammasi sunnat narsalar. Lekin ihromdagi asosiy ish, yuqorida aytganimizdek, xushbo'ylik surmaydi, soch soqolini olmay turadi ihromdaligida va badanidagi boshqa tuklarni ham olmaydi. Erkaklar masalan bosh kiyim kiymaydi, ya'ni erkaklar ko'ylak ishton kiymaydi. Ayollarda ihrom esa oddiy kiyim, farqi yo'q, o'zining hijobi har doimki. Ayollarda har doimki hijobi, o'sha ihromi kiyimi, uni farqi yo'q. Ana qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Bu faqat xushbo'ylik surmaydi ayollar ham va badanda biroq qismidan shu tukni olinmaydi. Asosiy amallari mana shu bo'ladi. Boshqa zikrlar, tafsilotlar u yerdagi insonlar shu qilganligiga qarab o'rganiladi. Alloh alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم